Hammaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar. Ko'pchiligimiz bilamiz, Yevropaga, ya'ni ko'pgina yo'llar ochilyapti, ko'pchilik Yevropaga boryapti. Undan tashqari, hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar, xabaringiz bor, ish bo'yicha video chiqarmagan edim. Bugun bitta video chiqartiraman, o'zimni yaqinim, ya'ni o'zimni birodarim, o'sha akamam desa bo'ladi. Endi rodnoyam bo'lmasa, kak rodnoy deb biz qabul qilamiz, alhamdulillah. İşge adam olayaptı. Albatta kimge eğer iş kerek bosa, oyligi yaxshi, sharoiti yaxshi, iş ma'lumotlari kerek bosa, marhamat WhatsAppga yozinglar. Şu aka srochni ishchi olayaptı. Ve albatta O'zbekistondamisiz, Rossiyadamisiz, любой joydamisiz, WhatsApplarga yozing, murojaat qiling, suhbatda bo'ling, kelishing ve ishga boring. Albatta o'zlaringiz ko'rasizlar, bilasizlar, podrobniy informatsiya hammasini o'zi Muzaffar aka yetadi. Xabarovskiy ish Rossiyani Xabarovskiyda bo'ladi. Albatta to'liq informatsiyani yana o'zlaridan olishingiz mumkin. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar, albatta Quyosh TV kanalidan keldim desalaring, inshaalloh sizlarga yaxshi muomala qilishadi. Sog'omon bo'ling.